O'zbekistonda tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. Buni qabul qilinayotgan normativ hujjatlarda ham ko'rish mumkin. Masalan, 2023-yil 23-yanvardagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Savdo-sanoat palatasi faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 15-sonli qarorga muvofiq endilikda tadbirkorlik subyektlarining davlat ro'yxatidan o'tkazuvchi organ tomonidan davlat ro'yxatidan o'tgan tadbirkorlik subyektlari to'g'risidagi ma'lumotlar a'zo sifatida ro'yxatga qo'yish uchun palataga elektron tizim orqali yuboriladi. Bundan tashqari palataning huquqiy boshqarmalari huzurida jamoatchilik asosida kamida 20 ta ilg'or tadbirkorlardan iborat tadbirkorlik kengashi tashkil etilishi belgilandi. Ushbu tizimdagi sudlarning vazifasi yuzaga kelgan nizolarni hal etish, adolatni tiklash, huquqbuzarlarga nisbatan jazo choralarini belgilash orqali fuqaro jamiyat hamda davlat huquq va manfaatlarini qo'riqlashga qaratilgan. Mazkur qarorga muvofiq palata a'zolarining manfaatlarini ko'zlab Oliy sudga ariza berish hamda iqtisodiy fuqarolik va jinoyat ishlari bo'yicha sudlarning qarorlar ustidan apellyatsiya kassatsiya tartibida shikoyat berish huquqlari berildi. Shuningdek ularga tadbirkorlarni huquqlarini himoya qilib mahalliy davlat hokimiyati va boshqa hududiy davlat organlariga tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun va hamda ularga investitsiyaviy muhitni yanada yaxshilash, tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish yuzasidan ko'rib chiqilishi majburiy bo'lgan taqdimnomalar kiritish vakolati berildi. Eng asosiysi 2023-yil 1-fevraldan boshlab tadbirkorlik subyektlari palata a'zoligiga hamda kirish badallaridan ozod etiladigan bo'ldi. Shuningdek, ushbu qarorga ko'ra palata tadbirkorlarning manfaatlarida sudlarga da'vo arza kiritishda, sud qarorlari ustidan apellyatsiya, kassatsiya shikoyatlari berishda davlat boji to'lovlaridan ozod etildi. Ilgari bunday vakolat palatada mavjud emas edi va berilgan shikoyatlar belgilangan tartibda sudlar tomonidan qaytarilishiga olib kelar edi. Jumladan Termiz tumanlararo iqtisodiy sudida 2023-yilni 8 oy davomida 3199 ta iqtisodiy ish ko'rib chiqilgan bo'lsa, shulardan 481 ta iqtisodiy ish Savdo-sanoat palatasining tadbirkorlik subyektlari manfaatda bergan da'vo arzalari tashkil etiladi. Ushbu ishlarni ko'rish natijasida tadbirkorlik subyektlari foydasiga 16 milliard 511 million so'mdan ortiq mablag'larni undirish bo'yicha hal qiluv qarorlari qabul qilindi. O'tgan 2 yil O'zbekiston Respublikasi prezidentining tadbirkorlar bilan ochiq muloqotlari natijasida sohada ko'plab tizimli muammolar hal etildi. Jumladan, biznes yuritishni soddalashtirish, soliq yukini kamaytirish, yangi loyihalarni amalga oshirish uchun qulay moliyalashtirish tizimi va infratuzilma yaratish hamda mulk huquqini ta'minlash bo'yicha izchil ishlar amalga oshirildi. Ushbu ochiq muloqoti bo'yicha 2023-yil 4-sentyabrda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tadbirkorlar bilan 2023-yildagi muloqotida belgilangan vazifalarni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risida 292-sonli qaror qabul qilindi. Mazkur qarorning 8-maddida 2024-yil 1-yanvardan boshlab iqtisodiy sudlar tomonidan soliq organlari ishtirokida ko'rilayotgan ishlar ma'muriy sudlar yurisdiksiyasiga o'tkazildi. Soliq majburiyati bo'yicha da'vo qilish muddati 5 yildan 3 yil muddatiga tushirildi. Mazkur qarorning 10-bandida aholi va tadbirkorlik subyektlariga ajratiladigan kreditlar bo'yicha qarzdorlikni undirish bo'yicha sudning hal qiluv qarori chiqarilganda mazkur kreditlar bo'yicha foizlar va nestoyka hisoblanish to'xtatiladi. To'lov miqdori kredit majburiyatlarini bajarish uchun yetarli bo'lmaganda mablag'larni birinchi navbatda mutanosib ravishda muddat o'tgan asosiy qarz va foiz qarzdorliklarini, ikkinchi navbatda joriy to'lov uchun hisoblangan foizlar va asosiy qarzni, keyingi navbatlarda nestoyka va ijro xarajatlarini qoplashga yo'naltirish tartibi o'rnatildi. Hozirgi vaqtda sudni hal qiluv qarori chiqarilgandan keyin ham asosiy kredit va foiz qarzdorliklari undirilgandan keyin ham banklar tadbirkorlarga nisbatan ya'ni o'sha asosiy va foizga hisoblangan foizlarni undirish va penyalarni undirish talabi bilan sudlarga da'vo arzasi kiritilib kelmoqda. Natijada tadbirkorlarga juda noqulayliklar, ya'ni kredit olingan kreditga nisbatan yana qo'shimcha foizlar va nestoykalar to'lab kelmoqda. Ushbu qaror bilan tadbirkorlarga endi
sudda hal qiluv qarori chiqarilgandan keyin ushbu foizlar va nistoykalarni to'lash majburiyati yuklanmaydi. Darhaqiqat keyingi yillarda tadbirkorlar huquqlarini himoya qilishni ta'minlash borasidagi huquqiy normalar mustahkamlandi va ularning xo'jalik faoliyatiga nazorat qiluvchi idoralarni aralashuvi keskin qisqartirish choralari ko'rildi. Shuningdek, bu boradagi islohotlarning barchasi fuqarolar roziligiga erishish uchun.